Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum. Hürmetli görürmenler. İstiklal gündəlik xəbərlərimizi görüşünlərini qarşı alımız. Mən Abdullah Yalğun. Programımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya gün tərtibindəki ən mühim xəbərlərini huzuruna sunumuz. Qınamızda qıtınlar ekranımızda olsun. Tayland'daki Uygurlarning Xitoyga qaytarilish xavfi endişe qo'zg'amoqda. Bir necha kundan beri Tayland doiralarining Uygurlarni Xitoyga qaytarishga tayyorlik qilayotganligi haqida uchur tarqalgan bo'lib, Taylandda 10 necha yildan beri tutib turilayotgan 48 Uyg'ur xavfga duch kelgan bo'lib, bu xabar muhojiratdagi Uyg'urlarni qattiq andishiga soldi. Taylandda tutib turilayotgan Uyg'urlardan biri muhojiratdagi Uyg'urlardan xalqaro jamiyatdan yordam talab qilgan bo'lib, mazkur ovozliq murojaatnomada "Men Taylandda tutib turilayotgan 48 Uyg'urning biri 12 yildan beri Taylandda tutib turilayotimiz. Mana hozir bugungi kuni kelganda Tayland doiralari bizni jiddiy holatda Xitoyga o'tkazib berish tayyorligini qilyotidi. Bular tayyorlik bilan bizni Xitoyga o'tkazib bermoqchi bo'lyotidi. Garchi bizning ahvolimiz nurg'unlagan xalqaro xabarlarda e'lon qilingan bo'lsa-mu, biroq Tayland hukumatı bizni Xitoyga qaytarib berish niyatidan yonmadi. Bu munosabat bilan biz 48 Uyg'ur erkin davlatlarda yashayotgan Uyg'ur qarindoshlarimiz Uyg'ur tashkilotlaridan Tayland konsulxonasi oldida norozilik namoyishi qilish vositasi bilan bizni Xitoyga o'tkazib bermaslik, uchinchi bir davlatga topshirib berishni jiddiy talab qilishinglarni umid qilamiz. Tayland hukumatining bizni Xitoyga topshirib bermoqchi bo'lganligini har qaysinglarmi bilasizlar. Bizni Xitoyga topshirib bo'lgandan keyin aloqazodi bo'lib hasrat chekkanning hech qanday foydasi yo'q. Balki bu bizning sizlarga qilgan oxirgi so'zimiz bo'lib qolishi mumkin deyilgan. Bu haqda Birlashma agentligi 11 yanvar xabar e'lon qilgan bo'lib, xabarda Tayland hukumatining Taylandda 10 necha yildan beri tutib turilayotgan Uyg'urlarni Xitoyga qaytarishga tayyorlik qilayotganligi bildirilgan. Tayland hukumatining bu maydoni Uyg'urlarning oila tabiatlarini, muhojiratdagi Uyg'urlarni andishiga selib qolmay, har qaysi davlatlardagi faoliyatchilar Tayland hukumati bu kishilarni Xitoyga qaytargandan keyin xo'rlash va qiyin qistoqqa elinish xavfiga duch keladiganligini bildirib, turli chaqiriqlarni qilishdi. Tayland hukumatining 48 Uyg'urni Xitoyga qaytarib berishga tayyorlik qilayotganligi haqidagi xabar muhojiratdagi Sharq Turkiston xalqini qattiq bearam qilgan bo'lib, Turkiyada yashayotgan bir qism Uyg'urlar 14 yanvar atigan Istanbulda turishliq Tayland konsulxonasi oldida norozilik namoyishi o'tkazdi. Bu jarayonda Turkiya hukumati shundaqla Turkiya prezidenti Rajab Tayyip Erdo'g'andan Taylanddagi 48 Uyg'urga ega bo'lish talab qilinib, arabcha, uyg'urcha, inglizcha, turkcha murojaatnoma e'lon qilindi. Murojaatnomada Xitoyga topshirilish oldida turayotgan Uyg'urlarni Turkiyaga qaytarib kelish kerakligi, bo'lmasa bu Uyg'urlar Xitoyga o'tkazib berilgandan keyin Xitoyning ularga o'lim jazosi beradiganligi, eng bo'lmagandimi muddatsiz qamoq jazosiga hukm qiladiganligi bildirildi. Bu haqda egilagan uchurimizga asoslanganda Bangkokda faoliyat qilayotgan islomiy tashkilotlar tutib turilayotgan Uyg'urlarning ahvoliga diqqat qilib turgan bo'lib, Tayland hukumatining 48 Uyg'urni Xitoyga topshirib beradiganligi haqidagi xabarni anglagandan keyin ularni Xitoyga topshirib berishni darhol to'xtatish kerakligi haqida murojaat qilgan. Undan boshqa musulmon parlament a'zosi Kannavi Subsiang parlamentda Tayland hukumatining Uyg'urlarni Xitoyga topshirib berish fikriga qarshi chiqqan va ularni qaytarmaslik haqida hukumatga chaqiriq qilgan. Taylanddagi musulmon inson haqlari komissari Dr. Suchat Apandimo Uyg'ur masalasida ommaviy tashkilotlar bilan zich hamkorlashayotganligini bildirgan. Ma'lum bo'lishicha, Tayland doiralari Uyg'urlarning andishlari haqida so'ralgan savollarga hech qanday inkos bildirmagan. Bu yil Xitoy bilan Tayland hukumatining diplomatik munosabat o'rnatganligining 50 yilligi ekan. Taylandda faoliyat qilayotgan ommaviy tashkilotlar ikki davlatning 50 yilligini xotirlash munosabati bilan Uyg'urlarni Xitoyga topshirib berib, Xitoyni xo'shal qilishni o'ylashgan bo'lishi mumkinligini ilgari surgan bo'lsa-mu, biroq yana Tayland hukumati xalqaro jamiyatning noroziligini nazarda tutib, Uyg'urlarni Xitoyga topshira olmaydiganligini o'tirg'a qo'ygan. Xalqaro Sharq Turkiston tashkilotlari birligi 14 yanvar bu haqda bayonot e'lon qildi. Bayonotda 10 necha yildan beri Tayland turmasida tutib turilgan 48 Uyg'urning Xitoyga qaytarilish ehtimolligi haqida yaqinda xabarlar tarqalganligi, bu to'g'risida birlikning Tayland turmasidagi Uyg'urlar bilan aloqa qilib turayotganligi, Tayland hukumat taraf bilan izchil ko'rishib turganligi bildirildi. Bayonotda birlikning yana bu bir qancha kun ichida Turkiya, Tayland va boshqa davlatlardagi aloqador kishilar bilan aloqalashib
Uyg'urlarni Xitoyga qaytarib etishning oldini olish uchun tegishli qadam bosayotganligi, jumladan Anqaraga berib Turkiyaning tashqi ishlarga aloqador organlari, siyosiy partiyalar, parlament a'zolari bilan va boshqa aloqador amaldorlar bilan ko'rishib, bu masalani kun tartibga keltirish uchun tirishchanlik ko'rsatganligi bildirildi. Tashkilotlar birligi Tailanddagi Uyg'urlar uchun jiddiy harakat boshladi. Xalqaro Sharq Turkiston Tashkilotlar birligidan tashkillangan bir hay'at Tailand turmasida 10 necha yildan beri yetayotgan Uyg'urlarning Xitoyga qaytarilishini to'sish uchun jiddiy harakatga o'tib, Turkiyadagi hokimiyat yurgizayotgan Adolat va taraqqiyot partiyasi tashqi munosabat bo'limining raisi Zafar Sirakaya bilan ko'rishdi. Xalqaro Sharq Turkiston Tashkilotlar birligining raisi Hidoyatulloh O'g'izxon boshchiligidagi hay'at 14 yanvar Anqarada ziyorati bo'lib, bir necha kundan beri kuchli diqqat qo'zg'agan Tailand hukumatining 48 Uyg'urni Xitoyga qaytarishga tayyorlik qilish masalasini Turkiya hukumatining aloqador organlariga yetkazish hamda bu masalani jiddiy hal qilish uchun Adolat va taraqqiyot partiyasi tashqi munosabat raisi Zafar Sirakaya apandi bilan ko'rishdi. Zafar Sirakaya hay'atni partiyaning bosh shtabidagi ishxonasida qabul qildi. Hay'at ziyorat jarayonida oldi bilan Tailand hukumati Xitoyga topshirib berish oldida turayotgan 48 Uyg'urning navbatdagi xatarlik ahvolini, Turkiyadagi Uyg'urlarning bu haqda Turkiya hukumatidan kutayotgan umidlari va andishalarini yetkazdi. Shuning bilan birga Turkiyada turayotgan Uyg'urlarning qiyinchiliklari va aloqador masalalarini, shundaqla Xitoyning Sharq Turkistonda ijro qilayotgan irqiy qirg'inchilik qilish masalasini o'tirg'i qo'ydi. Hay'at yana Turkiya parlamenti Inson haqlari komitetining raisi va sobiq oila va ijtimoiy mulozimat ishlari ministri Daryo Yonik xonimni ziyorat qildi. Hay'at bu jarayonda Daryo Yonik xonimga Tailandda tutib turilayotgan Uyg'urlarning masalasini yetkazdi. Shuning bilan birga Xitoyning Sharq Turkistonda ijro qilayotgan irqiy qirg'inchilik, majburiy emgak jinoyatlari va Turkiya parlamentida Sharq Turkiston masalasiga ko'ngil bo'ldigan parlament a'zolari guruhi qurish masalasi haqida fikr almashtirdi. Xalqaro Sharq Turkiston Tashkilotlar birligi hay'ati bugun Anqaradagi Tailand elchixonasida Tailand bosh elchisi bilan ko'rishib, Tailanddagi Uyg'urlarni Xitoyga qaytarmaslik haqidagi talabini uqtirgan. Bosh elchi Tailand tashqi ishlar ministerining Tashkilotlar birligi hay'atining ziyoratiga javob tariqasida avatgan maxsus xatini o'qib bergan. Mazkur xatda Tailand hukumatining har qanday bir qaror chiqarishda Tailandning mustaqil irodasi, Tailand qonuni, har qaysi davlatlar bilan bo'lgan aloqasi, inson haqlari va xalqaro qonun davlatning har qaysi organlarining tavsiyasi qatorliq 5 prinsipga tayindiganligi, ammo Uyg'urlarni Xitoyga qaytarish haqida Tailand hukumatining hech qanday bir qaror chiqarmaganligi va bundaq niyati yo'q ekanligi bildirilgan. Xatda yana Tailand hukumatining tutqundagi Uyg'urlarning bexatarligi va salomatligi uchun kuch chiqarayotganligi qayd qilingan. Xitoyning tuhmatlari sababli Tailand turmasida aziyat chekayotgan Uyg'urlarning ahvoli uzluksiz kun tartibda turayotgan bo'lib, bultur 8 noyabr New York vaqt gazeti Hasan Imom ismli Uyg'ur yoshining sarguzashtlarini bayon qilish orqali Tailandda tutib turilayotgan Uyg'urlarning soni, ularning nima sababdan chet elga qochib chiqqanligi, bir qismining Turkiyaga kelishi, bir qismining Xitoyga qaytarilishi, navbatda Tailand turmasida tutib turilayotgan 48 Uyg'urning ichinishlik ahvoli qatorliq nuqtalarni tafsiliy yuritib bergan edi. Bu sababli Xitoyga qarshi xalqaro tashkilot Xalqaro parlamentlar ittifoqi New York vaqt gazetining mazkur xabarni naql keltirgan asosda Birlashgan Davlatlar Tashkilotining ko'chmanlar ishlari oliy komissari Filippo Grandiga uch xat yozib, Tailand turmasidagi Uyg'urlarning masalasiga ko'ngil bo'lishga va qo'l tiqishga chaqiriq qilgan edi. Uch xatda Tailand turmasidagi Uyg'urlarning nachar sharoiti turayotganligi tilga ilinish bilan birga, agar ular Xitoyga qaytarilib qolsa, Xitoyning ziyonkashligiga uchraydiganligi, shunga BDT bu masalaga qo'l tiqib, yomon oqibatning oldini olishi kerakligi qayd qilingan edi. Mazkur xatga Xalqaro parlamentlar ittifoqining 26 davlatdagi 50 ga yaqin parlament a'zosi imzo qo'ygan edi. İnsan haqlarini ko'zatish tashkilotining statistikasiga asoslanganda 2014 yildan boshlab Tailandda taxminan 350 Uyg'ur tutilgan bo'lib, buning ichida 172 ayol va bola 2015 yili 7 oyda Turkiyaga yo'tkab o'rinlashtirilgan.
109 Xitoyning besimi bilan Xitoyga qaytarilgan bo'lib, shuningdan buyon izdiraksiz g'oyib bo'lgan. Hozir tutib turilayotgan 50 ga yaqin Uyg'ur nachar turma sharoitida turayotgan bo'lib, bultur Abdulla Abdulaziz Mattuxti Matqurbon ismli 2 Uyg'urning turmada qazo qilganligi ma'lum bo'lgan edi. Amerika Xitoyning dunyodagi qalaymaqonchilik paydo qilguvchilari bilan ittifoqlashganligini bildirdi. Amerikaning Xitoyda turishliq bosh elchisi Bernis Xitoyning navbatda dunyodagi qalaymaqonchilik paydo qilguvchilari bilan ittifoqlashganligini ta'kidladi. New York vaqt gazetining 13 yanvar xabar qilishicha, Amerikaning Xitoyda turishliq bosh elchisi Nicholas Bernis Biden hukumatining Xitoyni Ukraina urushida ishiltilgan uskunlarni Rossiyaga ta'minlashni to'xtatishga qoyil qilish uchun oxirgi tirishchanliklarni ko'rsatayotganligini bildirgan. Bernis Beijingdagi Amerika elchixonasida muxbirning ziyoratini qabul qilib, 400 ga yaqin Xitoy shirkatining Rossiyaga harbiy va fuqarolar o'rtaq ishiltilgan mahsulotlarni ta'minlaganligini o'tirg'a qo'ygan. U yana Rossiyaning bu urushda ishlatgan mikroelektronlik mahsulotlarining 90%ni Xitoy ta'minlaganligini bildirgan. Bildirilishicha, yangidan saylangan prezident Trumpning vazifaga o'ltirishiga 2 haftadan oz vaqt qolgan bir paytda o'tgan hafta va bu haftaning boshlarida Xitoyning nurg'un ministrlari bilan o'tkazilgan bir qator yig'inlarda Bernis Amerika hukumatining Rossiya hamda Xitoyning Iran va Shimoliy Koreya bilan ittifoqlashishiga bo'lgan andisini bildirgan bo'lib, seshanba kuni Xitoydan ayrilgan. Bernisning bildirishicha, keng ma'nodan aytganda, Xitoyning Rossiya, Iran va Shimoliy Koreyaga qaratgan siyosati Beijingning Dunyo savdo tashkiloti va Parij klimat o'zgarishi kelishimiga o'xshash xalqaroliq tashabbuslarda yetakchi rol o'ynash orzusi bilan mos kelmaydi ekan. Uning aytishicha, Xitoyning harakatlari buzg'unchi xarakterga ega bo'lib, Xitoy navbatda qoida nizomlar ustiga qurilgan dunyo sistemasiga eng ko'p ziyon berayotganlar bilan ittifoqlashmoqda ekan. Hamas G'azzada urush to'xtatish va asir almashtirish kelishimining oxirgi bosqichga kirganligini bildirdi. Falastin Islomiy qarshilik ko'rsatish harakati Hamas Isroiliya bilan suhbat elib berilayotgan Qatarning poytaxti Dohada G'azzada urush to'xtatish va asir almashtirish to'g'risidagi kutilayotgan kelishimning oxirgi bosqichga yetib kelganligini jakarladi. Bayonotga asoslanganda, falastinlik amaldorlar keyingi bosqich uchun zarur bo'lgan tayyorliklarni qilishning intayin muhim ekanligini ta'kidlagan. Amaldorlar bu suhbat bosqichining ochiq va keng doiralik kelishim bilan natijalanadiganligidan umidvor ekanligini qayd qilishgan. Suhbat Qatar, Misr va Amerikaning vositachiligida Hamas bilan Isroiliya orasida vositalik o'tkazilayotgan bo'lib, Isroiliya taratqularida e'lon qilingan xabarlarda Isroiliya bilan Hamas orasidagi asir almashtirish kelishimining tafsilotlarining 90% ustida kelishim hosil qilinganligi ilgari surilgan edi. Hürmetli görürmelerimiz, şuna qilib bugungi xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. Atiki programmamizni ko'rishguncha aman bo'lgaysizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.